Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzun savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, do'stlar, obuna bo'lishni unutmaymiz. Kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan do'stlar chiroyli va sifatli tovarlar chiqaramiz. Xudo xolasi yaxshi-yaxshi narsalar qo'yib boryapmiz. Mana rasvetkalarni ko'ryapsizlar, har xillardan bor bularda. Xudo xolasi yangiliklar chiqarib turibmiz. Endi mana rezinka tapchikalarga ham keldi. Maqangiz zavodda ishlari bor ekan, yaxshi sifatli. Xudo xolasi zakazni bersalar, yangi chiqarib berib turilaveradi. Rasvetkalardan mana har xillardan bor. Mana. Anaqangi detskilar ham qancha yaxshi ketadi. Qadavoy narsa. Ularni ham hammasi nozik ko'rsatib o'tamiz. Bular hammasi, menimcha O'zbekistonda bular hammasi. O'zbekistondagi hammasi o'sha Samarqandda chiqarilgan ekan. Endi qaysi birdir? Hammasi Samarqandmi yo Samarqand yoki boshqa joy ham bormi? Qo'qon ham bormi? Qo'qonniki bormi yo'q? Kam, boru kam ha? Yo'q ha? Ha, demak hammasi Samarqand ekan do'stlar, bu yerdagi hammasi zavod katta sexlarda shekan do'stlar. Hozir shular narxi bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Bitta like bossanglar do'stlar, ekranni qirib Telegram guruhiga o'tib obuna bo'lib kelsa bo'lsalar ham bo'ldi. Bag'ini gazini bosib ko'raveramiz. Do'stlar, endi mana shulardan boshlaymiz hozir sekin asta narxlar bilan. Razmerlar qana bo'lyapti bularni? Razmerlar bular mana morskoylar bular. Aha. 40 dan 41 gacha bo'ladi. 6 tali bo'ladi. 42si, 2 bo'ladi hadavoy razmeri. Aha. Massajni ekan, ha? Massajni, ha. Massajni. Chi massajni ekan do'stlar? Chuqur rasvetkada turibdi. Fila bos bag'i. Razmerlar shu 40 lari ham joynaqa bas. Hatto yonima ham normalni. Kesa bo'ladigan yaxshi narsa ekan. 40'tan 41 geçe, 40'tan 44 geçe mi? 44 geçe, 6 tali böyle. 6 tali razmede. Bunlar jenski şekli? Bunlar jenskileri, şunu jenskileri. Bunlar 36 tane. 40'ınca razmede geçe bu hafta. Bunda indime yazılgen. Yani 36, 37 yazılgen de. 36 tane, 37 tane kiyo rahatı gen. Şimdi bu rezini tapış gelir. Rasvetkası var ya ki? Rasvetkaları. Bunların arka bir kıl mı bunlar? Bir kıl. Neç bildan arka? Çetler başta 5 geçe. 25 mesim. Standart 25 mesim. Arka dostlar. Yani kengilerini tanıştırıp otamız. Dostlar, bana hazır, bana detskisi var ekan, bana kengi şu tepede durup da, yani ben işte sekin sekin bir baştan ketil oradı. Razmeri, bunu kanak ekan mı ne ki abun? 29. 29 ekan. Razmeri, rasvetkeler bana, bu oğu bala, kız bala ketil oradı. Ketil oradı, kiyil oradı. Aralaş, ketil oradı ekan. Hoş, bularımızı kottalar yiyen bari ekan mette. Bularımız ne çıkıyor ki şimdi? Hoş, karen, karen. Bunu hazır, razmeri kanak edilir bu? 29, 39, 35, 36, 40. 29, 39. 29, 29. 29, 29. 30, 30, 35. 30, 35, 36, 40. 40. Ketiyat, aha. Bula, menonumuzu ne çıkın lan şimdi? Bizi naklar ne çıkın lan bula yaptı hazır neydi şimdi? Bularımız 26 mesim. 26 mesim ha bula nakları. Menonu, kadras koyusu ne çıkın bula yaptı şimdi? Bularımız 28 mesimden. Kadras koyu 28 mesim. Kiçik nasıl? 26 mesim. Kiçik nasıl? 28 mesim. Bundan kengisi. Bu... 36 kapısı. 36 40 legi. 30 mesim. Bunu indi bana şimdi turgen sivitlerden keladı oldu. Bugün iki bazarda tükek kaldı. Paralara başka sivitlerde bu arada. Açı sivitlerde. Ki bunu bana madillerde yani bu ama. Ha, bu yani zor ekim. Rasvetkalari bor ekan mana do'stlar ko'rishlari mumkin rezinka tapish kerak o'sha xabar qilinyapti tepadagi bilan buni. 30 ming so'm deyapsiz. Shunaqa 36. Ha, ularning narxi ham shunaqa 30 ming so'm, 36. 36 qancha razmer mana. Do'stlar, endi mana ularimiz yangiliklar ekan, mana chiroyli bular. Katta razmeri, kichkina razmeri bor ekan. Razmerni qanaqa deysiz bularni? Bu 24-29 deydi. 24-29, bunisi 30-35. 30-35. Qaranglar do'stlar, xuddi shu narsani mana kichkinasi, kattasi bor ekan. Juda yaxshi narsa. Bu ham xuddi shunaqangi razmerda. 30-35 ga 24-29. Do'stlar, endi mana ularimizni narxi qaranglar. Mana shu yerda, mana shu yergacha pasti bir xil, hamma narxi bir xil ekan. Faqat katta kichigi shunaqangi bo'ladi. Mana ularimizni narxi nechta bo'ladi? Ularimiz 27 ming kichik razmerlari, kichik partiya. Hozir bu ham 27 ming esa, mana ham 27 ming bo'ladi. Shunda. Mana shu kelasi 27 ming so'm ekan. Shu to'ralasi 27 ming. 27 ming so'mdan do'stlar. Optim narxi. Mana katta razmerlari bor. Mana bular ha, bu katta razmer, katta razmer ekan. Mana shular bor. Mana. Bular 30 ming. To'ralasi. Mana shu hammasi 30 ming so'm ekan. 5
hammasi standart do'stlar. Bemalol zakaz bera olasizlar. Hozir qolgan narsalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Sizlar endi mana qanday malutkachalar bor ekan, chiroyli. Mana bu narsadan o'zim o'g'limga oldim. Yumshoq narsa ekan, juda yaxshi. Juda sifati yaxshi narsa ekan do'stlar. Mana usiniki jicha qattiqroq ekan. Materiali buningki yumshoq ekan. Ha, seriyachi. Qattiqroq ekan, buningki sal yumshoqroq ekan. Endi bularimizni mana uni razmerlari bir xil, 18-23 razmeri. Narximiz mana uniki nechta bo'lyapti shunda? 15 ming. 15 ming so'm. Bular 15 ming so'm. Mana unimizchi? Mana unimizning narxi 22 ming. 22 ming so'm. Bunisi bo'y. Mana unimizning narxi do'stlar 26 ming so'm ekan. Mana unimizchi? Mana uni qanaqasiz razmerini? 30-35 ekan bu. Do'stlar, endi mana uni razmerini aytdik. Narxi razmeri 30-35 dedingizmi? 30-35 ekan. Narxi nechta? 33 mingdan. Narximiz do'stlar, xullas 30 ming so'm ekan. Mana ularga 30-35. Qaranglar do'stlar, 30 ming so'm, 26 ming so'm, 15 ming so'm, 22 ming so'm, 15 ming so'm ekan bular. Endi mana menyularni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Do'stlar, mana qanday narsalarimiz bor ekan, bularni ko'rsatib o'tdik. Mana narsalarimiz bor ekan, buni padoji qalini bor, yupqasi bor ekan, 36-40 razmer, hammasi o'sha katta zavodda ishi. Razmer 37 ekan. Narximiz qanaqa bo'lyapti bularni? Bu pastliklari 28 ming, baland padojliklari 30 ming. Aha. 28 ming so'mga 30 ming so'm, ha? Bular ko'rsatdik. Endi hozir tepadagilar demak, shularni ham tanishtirib o'tamiz endi hozir qo'ldan kelgancha. Do'stlar, endi mana ularimizni qaranglarchi, mana har xil rasmetkasi bor, gullardan bor, razmerlari o'sha 36-40 do'stlar. Narxlari ham yaxshi, chunki zavodda ishi juda yengil, ko'pchi degan narsa do'stlar. Narxi nech bir bularni? 36-40 razmerda bular. 36-40. Narxi do'stlar 35 ming so'm ekan, 35 ming. 35 ming so'm narxi do'stlar. Zakazni bera olasizlar bemalol. Endi mana baland padoji bor. Mana har xildan baland padojlar ham bor. Ko'rishlaringiz mumkin, bular ham 36-40 razmer. Hozir mana bilan mana qator bir xil shakl, o'xshab ketyapti. Mana shu qator bilan do'stlar, mana qator bir xil ekan. Bunimizning narxi nechta? 38 ming. 38. Ularning usti bir xil hammasi sifatli, bir xil faqat padojida farq. Yuqqa qalinligini hisobga narxida 1-2 ming farq bo'lyapti, lekin sifatli hammasi bir xil. Ko'rdingiz do'stlar, zakazlar bera olasiz. 38 mingdan oxirigacha 38. Mana shular. Do'stlar, mana menyularimiz bor ekan, hammasi zavodlardan. Tugmali, mana ko'rib olinglar. Ha, o'zini rangiga moslangan ekan bu. 36-40 razmer. Narximiz qanaqa bo'lyapti? 42 ming so'm. 42 ming so'mlar do'stlar bular. Endi do'stlar, mana ularni ko'rsatib o'tamiz hozir sekin-asta. Do'stlar, endi mana menyularimiz bor ekan, qaranglar. Xo'sh, bu boshqa ekan shakl. Mana. Yig'ilaylik, ko'ringlarchi, boshqacha ko'rinar ekan. 36-40 razmer, razmer 36-40. Padojlari ham yaxshi ekan. Quyma bo'lsa kerak, menimcha, bu quyma padoj ekan. Quyma padoj ekan, bemalol zakazni bera olasizlar, chiqarib beringlar. 36-40, mana yengilgina, shu yupqagina tapchi keladi do'stlar. Narximiz qancha bo'ladi? 22 mingdan. Narxi 22 ming so'm bo'lyapti mana shular do'stlar, bemalol zakaz bera olasizlar, chiqarib beringlar adatgan joylaringiz. Narxi bir xil, padoji. Padoji yupqa qalini bor ekan, narxi bir xil ekan. Hozir do'stlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Endi bitta velikan ham bor ekan. Velikanga so'ragan obunachilarimiz uchun velikanlar ham bor ekan. Hozir aytishdi. Mana velikanlar ham bor ekan. Velikanda 3-4 rang bo'ladi. 3-4 razmer bo'ladi. Usti toshli ekan. Mana padojini ham yupqasi qalini bor ekan, hozir ko'rdim. Mana yupqa qalini bor ekan, juda zo'r ekan, sifati yaxshi. Narximiz qancha bo'lyapti? Bular hammasi bir xilda 44 mingdan. Narxi 44 ming so'm, mana shu qator do'stlar. Mana hozir bitta ko'rsatib o'tamiz. Yo'q, bolamiz yo'q. Hammasi 44 ming so'm, toshlarini ko'ringlarchi. Narxi zo'r do'stlar, bemalol zakazni bera olasiz. Mana qo'ldan kelgancha hamma narsani ko'rsatib o'tdik. Xudo xohlasa chiqarib beraveradi, aytgan joylaringizga zakaz bersalaring. Do'stlar, telefon nomerlar ekranning qirog'ida zakazni bera olasizlar bemalol. Aytgan joylarga aytganlaringizni qilib yetkazib beriladi. Qo'ldan kelgancha mana ko'rsatib o'tdik. Gruppamizni topgan qiynalishyapti ekan. Kim agar qiynalsa shu nomerga Telegramda yozsa, men o'zim qo'shib beraman gruppaga. Ha, Telegram gruppaga do'stlar obuna bo'linglar.
Eğer tapışılmasa, optimal grupmamız tapışılmasalar, yani şu kaldırılgan numarayı, şurada yazasılar, ben bunu koşup beyim. 97 557 4900. Böyle, ben şu numarayı telefon, şu telegramdan çıksalarım, grupaba grupaya koşular olsun. Birinci de reklam atıyan grupamız olsun. Merçekler ama dostlar sağ olaylar, selamat olaylar. Like bas kanalda, kulla kutu var. Kulla kutu var dostlar. Sağ olaylar.